Bağrım yar qara kuz, bahorim sog'indim. Vaslimga zor qara kuz, nigorim sog'indim. Yetsa ham ming ozorim, boshim silar xoksorim. Onam, ona hizorim, bedorim sog'indim. Qalqig'onim, himoyam, faxrim, havasim, g'oyam, otam, suyangan qoyam, madorim sog'indim. Qaro bilmas rang-ro'yim, aso bilmas sang bo'yim, buvim, duoyi go'yim, tumorim sog'indim. Dadajon deb kuldirgan, quchog'imni tildirgan, o'g'ilcham chopib yurgan qo'chqorim sog'indim. Yurak nola buiz bilan, og'rinaman kuz bilan, aytolmayman so'z bilan, diyorim sog'indim. Sog'inch.